Assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz YouTube kanalimizga obunachilarimiz va mehmonlarimiz. Bugun Xonqiz qishlog'ida joylashgan Farg'ona tumani 2-chi sonli kasb-hunar maktabida tadbir bo'layapti ekan. Shuni birozgina shundan lavha tayyorlash maqsadida yo'lga chiqdik. Xohlasa havo yaxshi, yoqimli havo bo'lyapti, yomg'irli havo bo'lyapti. Davom etamiz sizlarga ko'rsatishda. Guzar tomonlardan ustoq xohlasa, Xon hayot ko'chasi oldiga to'xtagan. Bu tomonga qayrilsangiz, mana. Qorotdagi tomonlar bu tomonida. Xon hayot ko'chasi. Chek ko'cha guzor yo'nalishida faoliyat olib boradigan yerga shopirlarga ham do'stlarga salom yo'llaymiz. Kim shopiringiz desa, aka. Assalomu alaykum deyishadi, barcha xorijda ibrodan safarda yurganlarga. Sog' bo'linglar. Hammalarga omad tilaymiz. Bizan yurt xizmatini qilib yuribmiz mana. Chek ko'cha mana sentr qatna xohlasa rizq nasibamiz deyapman hammamiz. Qishlog'imizda yo'ringlar gullar yozibdi, qiyg'os gullagan. Navro'z bayrami arafasi. Qobil aka. Iqboljon gullar. Ya bu bas yo'ringlar keyingi yo'ringlar. Biz boshqa bilmaymiz. Qobilani to'qqadashib qolamiz. Iqboljon gay. Gay Iqboljon. Yo. Ustam. Rossiyaga uchamiz. Bevazor ko'chasidan ekanmiz. Qo'rg'on tepadan kelin olganmi? Kollejda ishlaydi. Nihoyat degan. Seminar oldi yo'li mana shu, mana shu sobiq iqtisodiyot ko'rgach hozirgi Farg'ona tumani 2-chi sonli kasb-hunar maktabida
bayram tadbiriga tayyorgarlik ishlari ketyaptikan. Kirishimiz bilan mana Shohrad aka domla kutib oldi. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshi bo'lsin. Alloh yashirsin. Bayram bo'layotgan? Ha. Mana tomondami? Tushunmas. Ketishimizdan sonra rahmat sizga domla. Bismillah. Ko'rdingiz. Bu bayram. Spor zalga tamam kir boryapmiz. Spor zal tamam. Qaraqiz ona. Shikitlar kitib oldingiz. Savolingiz ustozlar. Ketaverur. Assalomu alaykum. Assalom. Sevsiz, sartsiz. Kir kir.
Sorma bana kardeşim. Hayır, sorma bana kardeşim. Ha, yok ya sorma bana.
Sizlarga hurmat bilan so'z bildirib kelaman. Dunyo
Birdir aziz menga yozing ham kuning. Bugun bahoringa she'r aytmoqchiman. Vatanim muborak bo'lsin Navro'zing. Boshingda qirg'iyat quyoshing bordi, o'z tug'i bayroqing yurtdoshing bordi. Maqsading g'ayrating bardoshing bordi, vatanim muborak bo'lsin Navro'zing. Endigina, maktabimiz qizlari tayyorlab kelgan bayram raqsimizga beramiz. Marhamat. Come on.
Ustazlarımı, gençler, kalesiz.
خرس بابا چه خرس Eldor Ağa. Yaxshi totishga boshda qat totishib olgan. Sharmatadigan bo'ldi. Qolyapti. Вот так, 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 в
farzandlarimiz bahodek go'zal bo'lsin. Qalbingizda doim quvonch bo'lsin. Yillarimiz kelajak yili porloq bo'lsin inshaalloh. Hammalaringiz bir yaxshi yutuqlarga erishib, yaxshi insonlar bo'lib O'zbekistonimizga bir kelajak maqsadlar kadrlar bo'lib yetishishingizni tilayman. Ustozlarning sog'lig'i yorug'ligi bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. Hasan Hamdullah yashadi. Obatamni yashadi. Nasibam yashadi. Kostümasın koyun. Namus başlama konuş gerek. Bundan göz alamam edin. Allah deyiz. Ben koşullarınızı sana tabi siz
arkada taş bırak yine. Arkada taş bırak yine. Yeah.